Azra doktorga o'xshadingmi? Men birinchi marta azra operatsiyada ishtirok etyapman. Mana shu odam. Hozir tizza mana shu holatda bo'lgan. Tizza shu holatda. Mana shunaqangi. Ha, xudo xolasi. Bu holatda bo'lgan yurishlari, qatlab qolgan tizzalari operatsiyadan keyin bu holatda keladi inshaalloh. Sizlar bunaqasi bo'lmagan hali. Mana birinchi marta mana operatsiyada ishtirok etdim. Qo'rqtiraman. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, hurmatli kanalimizning ashaddiy muxlislari, sog'misizlar, salomatmisizlar. Xudo xolasa mana Hindiston davlatiga qilgan sayohatimiz davom etyapti. Azizlar, bugungi videomizni iltimos qilardim, shu oxirigacha ko'rib borishlaringizni. Chunki bugun juda ko'p menga berilgan savollar bor. Ana shu savollarga inshaalloh bugun javob olishga harakat qilamiz. Bu inson yana bir bor tanishtirib o'taman. Azizlar, Fayzullo aka o'zi asli afg'onistonlik. Lekin hozirda aynan mana shu Akash Healthcare klinikasida mana shu O'zbekistondan, Qozog'istondan, Tojikistondan tashrif buyurayotgan bemorlarga beminnat xizmat qilayotgan tarjimon akamiz. Garchi o'zi afg'on bo'lishiga qaramasdan mana o'zbekchani gapirishlarini o'zi so'g'irasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz o'zbeklarimiz, aziz o'zbek xalqimiz. Men 2 yil bo'ldi Akash Healthcare'da shurda Hindistonda xalqqa xizmat ko'rsatyapman. 2 yil bo'ladi shurda ishlayman men. Bugun endi akamiz ham kelib qoldilar. Akamizni chaqirdik O'zbekistondan bizlarni qilayotgan ishlarimizni ko'rishingizlar, ko'rilishlaringiz uchun, ikkinchi doktorlarimizni qilayotgan ishlarini ko'rishlaringiz uchun shu uchun chaqirdik. Hozir inshaalloh operatsiya xonasiga ketamiz. Doktor Ashish Chodri katta doktorimiz, ham direktor boshlig'imiz bo'ladi klinikani, ham bug'untlarni almashtirish doktor bo'ladi o'zlari. Shularni inshaalloh ko'rishga ichkariga boramiz. Demak azizlar, bugun o'sha ortopediski tomondan doktor qidirayotgan, izlayotgan insonlar bo'lsa, yaxshilab kuzatinglar videoni. Agar savol-javoblar bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Yana bir gap, meni hamrohim borida so'rashlaringiz mumkin. Doktor Elmurod qani? Men shu fursatdan foydalanib, Fazlaga, Fazlaga sizga katta rahmat. Doktor Ashishga, direktorga, qolgan doktorlarga ham rahmat. Hozirgi vaqtda ayni momentda doktor Elmurod operatsiyada Nagesh Chandra bilan birgalikda operatsiyaga kirib ketganlar. Shu o'zini qiziqtirgan yo'nalishi bo'yicha qiziqqan shuncha operatsiyaga o'tib ketishgan. Hozir bo'lsa ichkariga kiramiz hamda bu yerda qilinayotgan ishlar, sharoitlarni bir vaqtda sizlarga ko'rsatib boramiz, kuzatinglar. Azizlar, bu klinikani kirish qismi qisqacha tanishtirib o'tamiz. Bu yerda aka birinchi kelgan bemorlarimiz sizlarni xalqaro bo'lim zali, zal ajdaniyalarimiz bor. Mana insonlar o'nni har xil davlatlardan kelgan insonlar mana shu yerda kutib, bemorlarni boshqalarni shu yerda kutib o'tirishadi. Bu o'sha xalqaro zali. Xalqaro zali bor. Bu yerda kelganlardan keyin mana keyin pasportlarni olib, bizda bu yerda rejistratsiya qilamiz. Qaysi bir doktorga kirish kerak bo'lsak, rejistr qilib, undan keyin doktorga 5 minut, 10 minut kutib o'tirganimizdan keyin kutib oladi. Batta yana qisqacha aytib bo'y operatsiyalari bajariladi. Jigar operatsiyasi, buyrak, transplantatsiya bor bizlarga. Onkologiya bor, yilik ko'chirib o'tkazilgan bor. Ortopediya bor, bosh miya bo'yicha bor. Lekin bitta narsani aytib o'tay, shu joyda baribir reklama qilib ketishim kerak. Zalatoyingizni Akashga kelsalar, kim kerak tarjimon bo'lsa, Fayzullo deylar. Adashmaysizmi? Aytganmi? Azizlar, bu o'sha hindlarni o'zini ibodat qiladigan joyi, mana shu klinikaga joylashtirib berilgan. Bu yerlarda ko'rsatilgan
hamma qulayliklar yaratilgan. Masalan, kelgan bemorga mana shu yerdan ko'rsatsangiz bo'ladi. U o'sha kafe, bufetda bor. Kafe, choy ichadigan, zaxiralar bo'lgan. Mana yana bir inson keldi. Abdurahmon. Abdurahim. O'zimiz hozir ko'rib, bugun birinchi marta ko'rishib turibman, lekin g'oyibona gaplashib turardik. Men mana shu yerda davolanayotgan operatsiya bo'lib chiqqan mana bemorlarimiz bilan gaplashganimiz, ular haqida juda ham iliq fikrlar. Shuning uchun men tavsiya qilyapman, mana shuncha yildan beri sizlarga faqat ro'y-ros bor narsani ko'rsatamiz. Mo'bodo akashga kelsalaringiz, Fayzullo aka, Abdurahim hamda Navozni tanishtiring. Aziz opam bor edi, qaysi? Opaslar mana xudo xolasa 3-chi qavatga ham chiqib oldik. Aynan mana shu 3-chi qavatda operatsiya zal. Bu yerda bemorlarni sharoitlar saqlanadi. Bo'limlar har xil. Hozir biz aynan hozir hozir biz kiradigan xona bo'g'on almashdi. Ortopediski dedi. Asan doktor Ashish Chaudhryni o'zlari tanishtirib boradilar. Yaqindan tanishamiz kuzatib. Biz operatsionniy zalga kiryapmiz. Operatorlikni o'zim qabul qilaman, chunki operatorimiz bizga ruxsat bermadi. Inshaalloh kuzatib boringlar. Shunday kamerani olaman. Aka, birozdan so'ng ko'rishamiz. Xo'p, qadrdonlar, bu mana shu Akash Healthcare klinikasining shu operatsionniy zalga kirish qismi, hozir bu yerda kiyimlarni almashtirar ekanmiz, chunki u yoqqa infeksiya kirishi mumkin, juda ham qattiq turiladi bu yerda. Har bir bemorni o'ylashadi. Shuncha hozir birozdan so'ng ust boshlarni almashtirib, keyin kirib operatsionniklarni. Tapchiqni kiyib olishim kerak-da. Mana. Thank you. Mana operatsiyadan chiqqan bemorlar. Azizlar, kiyim oldik. Bu yerda shunaqa kengligi tartib qo'ydi. Hech nima qolmas ekan. Daje hamma yo'qni yechirtirar ekan, infeksiya kirmasligi uchun. Keyin ichkarida yana bitta bosqichdan o'tar ekanmiz bu yerda. Ust boshlarni almashtirishar ekan. Yeting. Mo'n qaranglar azizlar. Bu yoqdan tapichkada kirib, yana boshqa tapichka kiygizishyapti. Mumkin emas. U yoqdagi tapichkalar alohida, bu yoqqa kelganimizdan keyin boshqa tapichka. Boshqa tapichka, ma'lumotingiz. Bari. Joyga qo'ying. Xo'p, undan keyin azizlar, bir maska olib. Birinchi o'rinda shapka qapasi bo'ladi. Maska taqganmiz. Yo, boshligimda shunaqa Yangi doktor keldi. Andirlaring. Ji. Chiqasizmi? Na. Yaxshi. Qarshi. Ha. Bo'l. Azizga doktorga o'xshadingmi? Endi ichkariga kiramiz, aziz o'g'lim. Xo'p, kamerani o'rnatamiz. Mana operatsionniy zal. Mana ichkarida operatsiya o'tkazilyapti. Mana ichkarida bu operatsiyalar o'tkazilyapti. Dalni mana. Bismillah. Men birinchi marta azizlar operatsiyada ishtirok etyapman. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha yo'lda tiza bo'g'in almashtirish, tizani almashtiryapti hozir. Hech nimaga qo'l tegmasin bularga. Ha, hech nimaga qo'l. Sanitizer bo'lmaydi. Faqat qo'l tegmasin.
belgiler verdim. Ana şu belgeden unutmasakanmiz, qo'limiz hech nimaga tegmasligini aytdi. Mana hozir tizzani ochishib, hozir tizzani operatsiya qilishyapti. Bu yerdan borgan bir kichkinagina molasiz, agar kerak bo'lsa. Ruxsat berishdi. Mana shu odam. Bontachiga. Mana doktor Ashish. Doktor Ashish Chaudhry'nin o'zlari. Ha, azizlar, doktor Ashish Chaudhry'nin o'zlari. Okay. Juda ham katta komanda. Thank you sir. Mana ko'rdilaring, doktor Ashish Chaudhry'ni shaxsan boshchiligida juda katta komanda ishlayapti bu yerda. Tizimlarni aytasiz. Hozir tizim ash holatda bo'lgan, ha? Tizim holatda. Mashina qanga? Bizning keyin bu holatda keladi keyin. Ha, xudo xolasi. Bu holatda bo'lgan yurishlari, xatlari qolgan tizimlar operatsiyadan keyin bu holatda keladi inshaalloh. Yo, Fayzlaga sizdan bitta iltimos, odamlarga bir ishonchli bo'lish uchun mana shu operatsiya tugab, biz ketib qolamiz baribir. Mana shu odam yurganini bizga syomka qilib tashlab berasiz. Ha, bo'ldi, inshaalloh. Baribir bugun operatsiya bo'ldi. Operatsiya bo'lgandan chiqaramiz ilmatiga. Birinchi narkozdan chiqarib olamiz. Undan keyin palataga olib borganimizdan keyin, yo g'animasiga olib borganimizdan keyin o'sha paytdan yurtamiz. Thank you. Xo'p, azizlar, sog' bo'linglar. Endi tashqariga chiqamiz. Vau! Wow. Tarixda birinchi marta azizlar bunaqasi bo'lmagan hali. Mana birinchi marta mana operatsiyada ishtirok etdim. Sizlarga katta rahmat. Joni sağ olsun. Ben bir yılda kendi yer 4 apresi falanız var. 5 apresi falanız var. Bu orta bedek ozul apresi bol yaptı. Boşmaya apresi bol yaptı. Yine bir tanesi ümit apresi bol yaptı. Ozul doktora şişlerden aldık. Bir günde ne işte apresi oldu? Bir günde 26 saatte desem 26 saatte kamiga 28 apresi olsa gerek. Azizlar, bir günde Akashka Utkar klinikasida 26'dan 28'da geçe her gün 24 saat davomida operatsiya bo'lib, endi aytganda aybi yo'q, natijalar qanaqa. Men misol natija sifatida Rayhonani ko'rdim, chunki tan olish kerak, O'zbekistonda oyog'ini kesib tashlaymiz deyishgan, buni o'zingiz ham bilasiz. Hozirgi videolarni ham chiqarganman. Hozirgi klinikon adresimiz bor, yoshi katta akaxonlardan. Bularni hindistonlik o'zlari. Natijasi baribir oyoq bosh va oyoq bug'unlari natijasi ular 100% 100%, yurib ketishlari ham hammasi zo'r bo'ladi. Operatsiyadan chiqqanlardan keyin bugun emas, yo bugun abitdan keyin sizga ko'rsataman, yig'ilib kelganingizga inshaalloh palataga g'animasiga ham sizni olib boraman. Shu inson bilan sizni uchrashtiraman. Azizlar, ertani ham kutinglar, ertaga xudo xolasa inshaalloh mana shu bugun operatsiya, mana ko'zlaring bilan ko'rdilaring real holat, mana shu operatsiya bo'lgan odamni oldin oyoqlari qanaqa edi, hozir qanaqa holatda bo'ldi, o'shani hammasini kuzatib boramiz. To'g'risi ishonchli, sifatli, arzon. Xohlasangiz O'zbekistonda bor bu klinikani filiali, xohlasangiz Hindistonda. Baribir bu operatsiyalarni hozir kichkina-kichkina bizda bug'unlarni almashtirishdi. O'zbekistonda ham qilyapmiz bu ishlarimizni. Lekin katta operatsiyalar bu yerda bo'ladi. Hindistonda kelib bo'ladi, jigar transplant bor, ko'chka transplant bor, yo ilik ko'chirib o'tkazish bor, yo onkologiya bor. Nima uchunki albatta menimcha hozir O'zbekistondagi klinikamizga bunday bir sharoitlar hammasi zo'r bo'lgani yo'q. Inshaalloh yaqinga bizlar hamma sharoitimizni O'zbekistonda olib borishga ham harakat qilyapmiz. Hozirgi bosh miya qayerda bo'lyapti? Oldimi? Men ichkariga kirmaymiz, faqatgina tashqaridan ko'rsatishga harakat qilaman. Elmurod O'ktamishni o'zlari ham shu yerda menimcha. Xo'p, Elmurod aka. Operatsiyada ishtirok etyaptilar. Biz to'g'risi avvalo
Yaratganga shukr. Shunday insonlar bilan shuna operatsionniy zalda birgalikda ishtirok etganimdan juda ham xursandman. To'g'risi bunaqasi bo'lmagan. Bu yerda qanaqa operatsiya? Bu yerga Hozir narkoz beryapti. Menimcha ortopedik bo'lsa kerak, suyakuvchi bo'lsa kerak. Ha, bu narkoz berishyapti, hozir. Shu yerda o'zgartirganimiz bor, nima dorilar, nima zarurat bir narsa kerak bo'lib qolsa, birinchi xona juda baribir. Aptekaga tashqariga chiq, dori olib kelish yo'q. Bu narsalar yo'q, hammasi shu. Bir narsani aytay, mana men o'zim ko'p bo'lganman, operatsiyada boshqada o'zimni yaqinlarimda operatsiyaga olib kirib ketsa, falon dori kerak ekan deb menga qog'oz yozib beradi, tepadan tush, yugur aptekaga bor, dori ol ke. Bu yerda unaqa narsa yo'q ekan. Operatsiyaga kirdimi? Zarur dori bormi? Shuni operatsionniy zalda o'zida mana aptekaga xohlagan dori mana shu aptekada bor ekan. Oladi, olib chiqib. Klinikamizda faqat bir klinikamizda o'z ichiga 3 ta aptekamiz bor. Bitta bu bor, bitta pastga bor, bitta undan pastga bor. Eng katta aptekamiz. Apteka uchun, dori uchun ko'chaga birtamizda hech qachon jo'natmaymiz. Ikkinchi har bir o'zbek xalqlar keladi, yo Tojikiston, yo O'zbekiston, Qozog'iston, har bir xalq keladi. Bizda 3 kishi tarjimon bo'lib, bizda o'zbek, qozoq shularga qarayman. Bir ikkita ruscha tiliga gapiradi. Navoziddin bittasining ismi, bittasining ismi Abdulrahim, men Fayzulloh. Bizlar bemorlarimizga til bo'lamiz bu yerda. Shu hamma narsalarni, zaruratlarni, bizlar imkoniyatlarni qilamiz. Bizlar borib aeroportdan olib kelamiz. Pas aeroportga keltirib qo'yguncha bizlar ularga til bo'lamiz. Endi ertangi videomizni kuzatinglar. Bugun imkon qila olmadik chunki doktor Ashish ko'rdilaringiz operatsiyaga kirib ketib qoldilar, muhim operatsiya bilan bo'ldilar. Ertaga xudo xolasa ofislarda o'tirib, batti qulayliklari qanaq keladi, mehmonxonada qanaqa sharoit, tarjimonlar nima ish qiladi, hammasini azizlar boricha, borini boricha ko'rsatib boramiz. Mana real yolg'on yo'q bu yerda, ko'ryapsizlar. Borini boricha ko'rsatdik. Operatsiyaga kirib, daje operatsiya jarayonini ham oldim. Hali o'ylaymanki, hech kim bunaqa holatda tasvirga olib chiqarmagan bo'lsa kerak. Shu baxt menga tekkanidan Xudoga shukr. Fayzulloh aka, sizga rahmat. Xayrli shamsiz endi obunachilar. Rahmat, xayrli kun. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Hiloyim, hech qachon kasal bo'lmanglar. Hech qachon kasal bo'lmanglar. O'zlaringni ehtiyot qilinglar. Avvalo bu yerlarga kelgudek qilmasin. Mobodo azizlar, sizlarga shunaqangi katta operatsiyalar kerak, Hindistonga borish kerak, Hindistonga bormaydi degan bo'lsa doktorlar O'zbekistonda yoki boshqa davlatda Akash Healthcare'ga kelinglar, Fayzulloh akamni, Abdurahimni, Navozni topinglar, ishlaringiz oson bitadi. Lekin zalatoy odam to'g'risi bor. Tashkilot sog'ligi, rahmat aka. Sog' bo'ling. Ko'rishguncha hamma-hammaga xayr azizlar, sog' bo'ling.